Toshkentda ijod qilayotgan 67 yashar rassom Slavaxunov 2 yildan beri xorijdagi ko'rgazmalarga bora olmayapti. Noyabrda boshlangan Berlin ko'rgazmasiga taklif olgan rassomga yana chiqish vizasi berilmadi. Shunga qaramasdan rassomning Yulduzlar xiyoboni asari Berlindagi festivalning markaziy qismidan o'rin oldi. Rassom Hollywood xiyobonidagi tasvirlarga ironiya tarzida Gulnora Karimova, Bashar Asad, Donald Trump, Dariga Nazarbayeva, Vladimir Putin kabi zamonamiz qahramonlarini aks ettirgan. O'zbek rassomining asarini taqdim qilgan munaqqidlar uning ko'rgazma bo'layotgan hududdan uzoqdagi Karimov diktaturasi hukm surayotgan zindon mamlakatda ekanini tomoshabinlarga tushuntirishdi. Rassomning o'zi faol fuqarolik pozitsiyasida qolgani uchun MXX degan qora eskadron qasosiga nishon bo'lganini aytdi. Bu juda kulgili, chet eldagi obro'li ko'rgazma ochilishiga ham boshqa obro'li ko'rgazmalarga ham bora olganim yo'q. Bir necha yildan beri menga chiqish vizasi berishni rad qilishgan. 2 hafta oldin yana rad javobini berishdi. Rassom sal oldin Avir idorasini sudga berganini aytadi. Siyosiy mavzudagi rasmlari bilan O'zbekistonni tamsil qilgan rassom mana 2 yildirki mamlakatdan chiqmaslik haqida olgan hujjatlarini yig'adi. Rassom Slavaxunovni yaxshi bilganlar uning hukumatni tanqid qilishdan tap tortmasligini bilishadi. Bu bilan u o'z atrofidagi o'zbek rassomlari massasidan ajralib turadi. Oxunovga ko'ra, Istanbuldagi ko'rgazma paytida o'zbek muxolifati lideri bilan uchrashgani bois hukumat undan o'ch olmoqda. Мой давний друг, я не боюсь этого сказать, Мухаммад Салих, с которым мы когда-то... Яшырмайман, Мухаммад Салих билан достман. Бу достлик 70-чи йилларда хали мухолифат лидери бўлмаган пайтда бошланган эди. Шоир ва рассом достлиги. Айнан шу достим билан учрашганим боис ҳукумат мендан қасос олмоқда. Как художника и поэта... 1948 yilda tug'ilgan Oxunov Moskvadagi Surikov nomidagi tasviriy san'at oliygohini bitirib kelib, O'zbekistonda 80-chi yillarda yangi ijodiy to'lqinga asos solgandi. Hukumat bizga jim yurgan demoqda va men bu gapni ustidan kulishga jur'at topdim, deydi O'zbekistondagi sukunatni buzib, o'z fikri aks etgan rasmlarni dunyoning obro'li ko'rgazmalarida namoyish qilayotgan rassom.